xizmat ko'rsatishimizdan asfalt bosib tez bundan bo'lyapti. Sizlarga to'liq ma'lumot beramiz. Biz uchtakadan mehnatda video davomida yo'ldan qanday qilib ichigacha video rolik qilganmiz. Albatta ko'rib turib o'zingizlarga bildirasizlar. Yuzda xato va kamchilik bo'lsa oldindan uzr, yo'qsa bilan rag bosib, asfalt bosadigan bo'lsa, ichiga tarqatib olasizlar. Bu yerda 180 kvadratlik yerga 20 tonna asfalt olib kelib, hozir bosilyapti. Qanchaga tushadi? To'liq ma'lumotni video davomida kuzating. Hormet usta aka. Salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Rahmat. Hormet olmich olyapsizmi? Hozir bu yerda 180 kvadratli yer bosilyapti, shunaqami? 180 kvadratli yer bosilyapti. Aha. 5 santimetrdan oshiqroq narximda 20 tonna asfalt olindi. Ha. Qalinligi hisobiga sal ko'proq. Endi qalinroq berdigan sababli. Aha. Bu ko'proq olindi. 6 santimetr atrofida bo'lib tushadi. Xo'p. Birinchi savolimiz, asfalt qayerdaniki? Masalan, asfaltning ham turlari bor. Farg'ona kirgili. Javobi, garantiyasi bormi? Javobi garantiyasi bor. Bor. Albatta, ba'zi joylarda ko'ryapmiz, 1 yil bo'lmasa chiqib ketishi mumkin. Hali choklari, izlari ko'rinishi mumkin. Shularga xolasa bizning ishimizda unaqa narsa yo'q. Xo'p. Endi shirin joyi qanchadan bosyapsiz endi? Tayyor joyi bo'lsa, o'zingiz tayyorlasiz. Men tayyor joyda o'zi kam bo'ladi. Aha. Baribir tayyorlab bosiladi. Xo'p. Bizda endi o'sha zastikasini ancha joyini ichida qilinyapti. Ko'proq ketadigan bo'lsa zastikasiga endi pul olamiz. Kvadratga bas, biz 2 tonnaga bo'ladi. Xo'p. Tonnaga. Bir tonnasi qancha bo'lyapti hozir? Bir tonnasini endi masofasiga, joyiga qarab turib kelishilyapti. Tonnasi 580 ming so'mdan 650 ming 700 minggacha boryapti. Namanganlar 700 ming. Andijon tomon. Shu masofasiga qarab 650 ming, 625 ming o'sha qadar masofaga qarab turib narxni o'zgaraveradi. Endi yo'l kirasi ham ustiga chapcha qo'shiladi, shuni hisobigami? Yo'q, yo'l kirasi ichida o'sha narx. Ha. Yo'l kirasi xizmat tarifi o'shani ichida. Uyda egasi faqat pul sanaydi xolos. Orada shu aravacha shu salar kepalar kasini beradi, hozir o'qotib beradi. Mana hozir bosilyapti, do'stlar. Holatlari. Ha. Yangi bosilayotgan joy, mana birinchi boshlandi bu yer. Ha. Akalarimiz. Bir kunda shuni bitirib ketar ekansizlar-da. Bir kunda. Bugun xudo xolasa ikkita xo'jalikdan chiqib ketamiz. Ikkita xo'jalikda. Ha. Do'stlar. Endi bizdan kelsa qanchadan qilib berasiz obunachilarga? Ha? Arzonlashtirib berasizmi yana? Jasus kanali ko'rib, mana telefon qilyapman deyotganlarga. Xudo xolasa ko'chib yo'l qo'yib beriladi. Mana trambovkalari. Xo'p, buni ostiga nima bilan zastika qilindi hozir? Ostiga mitib so'kdi, o'zi bilan zastika qildingizmi? Yo'q, qurroq ekan, tagiga shag'al tashlagan. Ha, shag'al tashlagan, keyin mitib so'k. Cho'kib qolmasligi uchun. 8 davolik. Aha. Trambovka qo'ydim. Mana asfaltlar mehnat. Mana sahna ham, mana bu yer sahnasi. Trambovka apparatlar bilan o'zlaringiz trambovka qildingiz-a? Ha, vibroplita bilan bir qator trambovka qo'yildi. Vibroplita bilan trambovka qo'yildi. Ana. Hozir 180 kvadratga 20 tonna dedingiz. Hop, ozroq ketishi ham mumkin.
ozroq ketishi ham mumkin deyman. O'rtacha 1 kvadratga masalan 1 tondan ketadi. O'zi asli 2 tonna qo'shib unga qadarroq deydi. 5 yarim 6 sm atrofida ketadi hozir. Qalinligi. Qalinligi qolish. Yarisi 7-7 yarim yaradi. Arslar. Endilikda boshlangan ish, ko'ryapsizlar. Albatta ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz, telefon qilib turib yana qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Usta aka, razmerlarni aytsa, hisoblab berib, bemalol kelishaverasizlar, masalan, Rossiyadan ko'rgandan keyin chapchi o'zgarish bo'ladi. O'zgarish mumkin. Masalan, telefon orqali nima bo'lsa, yaratdi, notekizni ham bo'lishi mumkin joyda. Aha. Mana.